kirik oyoq kiyimlarda ya'ni teks qilib tikiladi. Bu esa shu bolalarni yassi tovonli kasalligini keltirib chiqarishga olib keladi. Sifatsiz ip ishlatilgan poyabzal 2 marta yomg'irdan keyin o'z xususiyatini, o'z mohiyatini yo'qotadi. Elda insonni kiyimiga qarab kutib olishadi. Gapiga qarab esa kuzatishadi degan gaplar yuradi. Ammo shunday bo'lsa-da, insonni xarakterini, madaniyati va etikasini uning kiygan kiyimiga qarab ham bilib olish mumkin. Ayniqsa, milliy qadriyatlar va urf-odatlarimizni o'zida aks ettirgan liboslarning bugungi kundagi ahamiyati yanada yuqori. Qolaversa, ota-bobolarimizdan bizgacha kiyinish madaniyati, uning salomatlikdagi o'rni, ayniqsa, poyafzal kiyimini tanlash hamda undan foydalanish borasida ko'pgina maslahatlar va tavsiyalar yetib kelgan. Salam Pay. Salam Pay bu komissiyasiz va foydali kursda amalga oshiriladigan pul o'tkazmalari. Salam Pay bu yaqinlaringiz haqidagi g'amxo'rliklarga to'la foydali pul o'tkazmalari. Ahamiyat beradigan joyi sog'terligiga e'tibor berish kerak. Mustahkamligiga, haqiqiy charmligiga e'tibor bersa, shifoyafzallarimiz yaxshi xizmat ko'rsatadi, yaxshi deydi ham. Suniy terilar chiqib ketgan, shunaqa narsalar bilan ko'proq shug'ullanib qo'yishyapti. Shuning uchun ham yaxshi xizmat qilmayapti. Qalbaki bilan haqiqiy mana shu mahsulotlarni qanday ajratsa bo'ladi? Haqiqiysini o'zi mana shunda yuzidan ko'rinib turadi bu teri nimaligi. Suniysi o'zi shunda silliqqa o'xshab bir qo'lingizni ham muzlatib qo'yadi ushlasangiz. Haqiqiysi o'zi bilinadi. Ham mehlarimiz ham misol uchun suniy meh bo'ladi. Haqiqiy qo'y terilar bo'ladi. Ular yaxshi deydi. Mana kiyotgan sovuqlarda oyoqlarni ham issiq ushlab turadi. Bunda ochib ko'rasizlar. Bu naturalni mana. Ustlari teri tabiiy. Bu endi suniy. Yonidan bilsa bo'ladi buni. Yonidan mana. Ko'rinib turibdi bular hammasi. Bu suniy. Bular tabiiy. Mana mamam ham tabiiy. Qadimgi dodalarimiz kiygan mana. Ko'rinib turibdi bular mana. Bular qo'lchoq deyiladi. Yormacham. Keksalarcha xolab kiyishadi buni. Narxnavolari qanaqa bo'ldi? Narxnavolari bunisi 180 ming, sunisi 35 ming, 40 ming sotilyapti bular. Bular 10 kun 15 kunda to'kilib ketadi. Tabiiysi 3-4 yilga yetadi. Dunyo bozorida o'zining eng kuchli modellari bilan jahonga mashhur poyabzal firmalari ham talab va taklifga muvofiq ishlab chiqarishning ish jihatlarini hisobga oladilar. Shunday bo'lsa-da, bugun kasblarining mahorati tufayli maxsi kalish, turli javondagi shippaklar va mo'yna bilan o'ralgan milliy hunarmandchilik mahsulotlariga bo'lgan talab hamon o'z kuchini yo'qotgani yo'q. Ko'p chet eldan kiyotgan mahsulotlardan ko'pi teri emas. Shu lattalardan yasalgan, suniy materiallardan tayyorlangan. Arzonligi uchun shu xalq shunga yopishyapti. Usti yaltiroq. Ichi qaltiroq shunaqa. Dastlab poyafzal qo'lda tikilgan. Keyinchalik botinka, tufli, sandal, quyma kalish, shippak, hatto sport va maxsus ish poyafzallariga ehtiyoj tug'ilgan. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirgi kunda charm poyafzal mahsulotlarini ishlab chiqarishda birinchi navbatda Xitoy mamlakati yetakchilik qilmoqda. Jahon poyafzal ishlab chiqarish umumiy hajmining teng yarmi aynan shu davlatga to'g'ri kelar ekan. Janubiy Sharqiy Osiyo, Lotin Amerikasi, Turkiya, Germaniya va boshqa Yevropa poyafzal ishlab chiqaruvchi davlatlar mahsulotlari ham jahon savdo peshtaxtalarini egallab bormoqda. Mamlakatimizda ham charm poyafzal ishlab chiqarish hamda korxonalarda modernizatsiya ishlarini amalga oshirishga bo'lgan e'tibor tobora kuchayib bormoqda. Hozirgi paytda jahon bozorida va mamlakatimiz ichki bozorida sifatli mahsulot ishlab chiqarish aholi uchun qulay bo'lgan. Shu bilan birgalikda mavsumiy xarakterdagi poyabzallarni, charm attorlik mahsulotlarini, mo'ynachilik hamda qorakulchilik buyumlarini ishlab chiqarish muhim ahamiyatga ega. Shuning uchun biz bozorida raqobatbardosh bo'lgan, eksportga yo'naltiriladigan, import o'rnini bosadigan, shuningdek yuqori mavqega ega bo'lgan raqobatbardosh mahsulotlarni ishlab chiqarish bo'yicha ishlar olib boryapmiz. Xususan Andijon viloyatida Adidas va Nike kompaniyalarining brendlari asosida yil yakunigacha mahsulotlar ishlab chiqarish ko'zda tutilgan. Jahon bozoridagi o'zgarishlarni, mahsulotlarining konjunkturasini
va marketing tadqiqotlarini olib borish muhim ahamiyat kasb etadi. Shu o'rinda biz tashqi bozorlardagi bo'layotgan o'zgarishlarni, ya'ni modellar sohasida dizayn va umuman xorijlik modellerlarni jalb etgan holda mahsulotlarimizni yanada chiroyli, yanada sifatli hamda xaridor uchun mo'ljallangan tovarni ishlab chiqarish choralari amalga oshirilmoqda. Mutaxassislarning fikricha, avvalo har bir inson kiygan poyafzalini yurishga qulay va chiroyli bo'lishidan tashqari, ob-havo va mavsumga mosligini ham hisobga oladi. Tabiiy va sun'iy mo'ynalar esa mavjud oyoq kiyimining asosini tashkil etadi. Uni tanlashda tegishli chokining tabiiy va sun'iy jihatlariga albatta e'tibor berishimiz lozim. Poyafzalni tikkanda choki bo'ladi. Chokini agar sifatsiz Xitoyda ishlab chiqarilgan iplarda tikilsa, qanaqangi mahsulot sifatli teridan yoki tagidagi tagligi sifatli bo'lishidan, ichki astari yaxshi teridan qilingandan qat'iy nazar, Xitoyni ipidan tikilgan bo'lsa sifatsizdan. Bu suv bilan duch kelganda, suvda, ho'l bo'lganda, yomg'irda bu chiriydi. Chirigandan keyin poyafzal o'zining sifatini 2 kunga qolmasdan o'zi yo'qotadi. Keyingi yomg'irgacha bormaydi u. Shuning uchun bizda ishlatilganda, ishlab chiqarishimizda faqatgina sifatli Turkiyadan, Italiyadan keltirilgan iplardan foydalanamiz. Bu poyafzal tikiladigan ipi. Choki. Ya'ni bu sifatli ip, bu sifatsiz ip. Buni farqi shundaki, buni chokini tikkandan keyin bu narsa choki har doim ust tomoniga chiqqan bo'ladi. Bu suvga tekkandan keyin suvda sifatsiz ip chiriydi. Bu poyafzalni terisi qanchalik sifatli bo'lishidan qat'iy nazar, sifatsiz ip ishlatilgan poyafzal 2 marta yomg'irdan keyin o'z xususiyatini, o'zining mohiyatini yo'qotadi. Agar sifatli ipdan tikilgan poyafzal, bu sizga 1-2 yil kamida xizmat qiladi. Buni farqi ko'z bilan anglash uchun qaraganingizda, sifatli ip deganda bu o'zini qalinligi bilan hamda yaltiroq bo'ladi. Suvga qo'llab ko'rishingiz mumkin. Agar suv tomizganingizda o'ziga shimmasa, demak bu sifatli ip bo'ladi. Agar suv tomizganingizda o'ziga shimib oladigan bo'lsa, unda sifatsiz ip bo'ladi. Eslatma: baland poshnali oyoq kiyimlarini tanlamang. Poshna qancha baland bo'lsa, boldir mushaklariga tushadigan zo'riqish shuncha yuqori bo'ladi. Ortoped mutaxassislarining aniqlashicha, bolalar va ayollar kichkina poyafzal kiyishadi. Bu holda oyoq siqilib, yurganda azob beradi. Tanada qon aylanishi murakkablashadi. Juda yassi, poshnasiz poyafzalda ham odam qulay yura olmaydi. Oyoq suyaklari ham yassi bo'lib o'sadi. Shu bois poyafzal poshnasining balandligi o'rtacha bo'lgani ma'qul. Poshnaning eng baland qismi 3 cm bo'lishi ham maqsadga muvofiq. Avvalambor mahsulotni bolalarimiz uchun oladigan bo'lsa, bolalarimizni avvalambor o'zini olib kelib kiydirib ko'rishimiz kerak, ya'ni oyog'iga mos kiyotdimi, yo'qmi. Keyingi e'tibor bergan narsamiz bolalarimizni rivojlanish jarayonida yassi tomonlik bugungi kunda ko'p uchramoqda. Sababi ko'pchilik oyoq kiyimlarda ya'ni tekis qilib tikiladi. Bu esa shu bolalarni yassi tomonlik kasalligini keltirib chiqarishga olib keladi. Bo'lmasa ham yassi tomonlik tug'ma ham bo'lishi mumkin. Ortopedik oyoq kiyim bo'lmasa maxsus shu tovon qismi chiqib turadigan oyoq kiyimni olish maslahat berishadi. Shunaqaga e'tibor beradigan bo'lsak, mahsulotni olib ko'rganimizda ichki qismida, ya'ni tovon qismi uchun maxsus qolipli qilingan bo'ladi. Shunga e'tibor berishimiz kerak. Keyingi e'tibor bergan narsamiz poyafzalni ichki qismi. Poyafzal ichki qismi, ya'ni astari, ya'ni tagli patak qismlari albatta charm mahsulotdan ishlab chiqarilgan bo'lishi kerak. Sababi bolalarimiz uni kiyganda, ya'ni ter qismiga tegib turadigan jarayon hisoblanadi. Bu esa bolalarimizni agar ishlatilgan mahsulotimizda istit, sun'iy yoki sintetik mahsulotlardan ishlangan bo'lsa, ya'ni bolalarimiz kiyganda har xil yomon hid chiqishiga, keyin undagi sintetik sun'iy tovarlardagi zararli moddalar bolalarning ter qismiga o'tishi, bu esa har xil kasalliklarni keltirib chiqarishi mumkin. Eslatma:
Oyoq yuzasi 28 ta suyak, 33 ta kichik va 3 ta katta biriktiruvchi bo'g'indan iborat. Ularning vazifasi yumshoq harakatlanishni ta'minlash va zarbani yumshatishdan iborat. Aks holda oddiygina yurish yoki sakrash ham miya chayqalishiga olib kelishi mumkin. Mexanik bor, keyin kimyoviy xavfsizlik bo'yicha sinov ishlari amalga oshiriladi. Mexanik sinov jarayonida biz bolalarimizni, ya'ni tikilgan poyabzal mahsulotlarimizni tag qismini mustahkamligini tekshiramiz. Tikilgan bichoqlar bo'lsa, bichoqlarning mustahkamligini, egiluvchanligini, massasi kabi mexanik xususiyatlarni tekshirib beramiz. Tikilgan mahsulotlarning zararli moddalar miqdorini o'zining vakolat doirasida Sog'liqni saqlash vazirligining Respublika sanitariya epidemiologiya markazi tomonidan sinov ishlari amalga oshiriladi. Olayotgan poyabzalimizni tashqi ko'rigi bo'yicha bir-biriga mos bo'lishi kerak o'lchamlari, ya'ni uning shu balandligi yoki bo'lmasa to'laliklari bir-biriga mos bo'lishi kerak. Keyin ustki detallarni biriktirish jarayonida ishlatiladigan choklar bor. Poyabzalga qo'llanilgan detallarni biriktirish jarayonida ishlatilgan ustki chok detallari bir tekisda bo'lishi kerak, bir-biriga yaxlit tushish kerak. Bundan tashqari poyabzalimizga agar o'sha tabiiy charm mahsulotlaridan qo'llanilgan bo'lsa, tabiiy charmni avvalambor o'zini qanaqa hayvon terisidan ishlatilgan tabiiy charmligiga qarab uni o'zini naqshlari bo'ladi. Ya'ni bu o'sha mereya izlari deyiladi. Mereya izlari bir-biriga mos tushishi kerak uni. Keyin poyabzalimizga o'sha ustki detallardan tashqari astar detalliklari ham qo'llaniladi. Bu astar detallari qo'llanilish jarayonida ular shu bir tekisda yaxlit tikilgan bo'lishi kerak ustki detallariga. Uni shu ichki qismini ko'rganimizda o'sha yaxlitligini saqlagan bo'lishi kerak. Tadqiqotlarga ko'ra, bozor talabi bo'yicha ishlab chiqarilgan poyabzalning 55%ini kundalik poyabzal tashkil etar ekan. 13% hisob bilan sport poyabzali va modabop poyabzallar ikkinchi o'rinni egallaydi. Ayollar va qizlar poyabzalining ishlab chiqarish hajmi esa 12% etib belgilangan. Poyabzallarning salomatlikka ta'siri haqida gap ketganda shuni aytish kerakki, toki farzandimiz oyog'ida yurish-turishda biror qusur sezmagunimizcha bolamizni ortoped mutaxassisga olib bormaymiz. Vaholanki bolalar oyog'i nozik, tez o'suvchan va o'zgaruvchan xususiyatga ega. Odatda farzandlarimizga poyabzal sotib olganda, undan keyingi farzandlarimizga ham mos kelishini hisobga olamiz. Yoki aksincha, ba'zi hollarda uzoqroq kiyish uchun atay katta poyabzallarni xarid qilamiz. Xo'sh, bu nechog'lik to'g'ri? Imkoniyat darajasida bir kishi kiygan poyabzalni ikkinchi odam kiymaslik kerak, sababki bu odamni o'zida gigiyena tomonidan, sanitariya tomonidan o'ziga birinchidan buni kasalligi bo'lsa o'tishi mumkin yoki qanaqadir oyog'i noto'g'ri rivojlangan yoki o'zini xizmatini o'tab bo'lgan poyabzalni kiysa, keyingi kiygan odamni ham oyog'iga o'shunda hamma nimaki bakteriyalari bo'lsa, nimaki yomon narsalari bo'lsa o'tadi. Bu poyabzaldan qanchadir tejamoqchi bo'lib qilingan yoki shuni pul tomonidan qanaqadir tejamkorlik bo'lishi mumkin, lekin bu sog'liq tomonidan kattaroq xarajatlarga olib kelishi mumkin. Eslatma: oyoq kiyim tanlashda bolaning o'sishini nazarda tutib, ko'pi bilan 1.5 sm zaxira bilan olish mumkin. Tovon tomonidagi tag charm 1-1.5 sm oralig'ida bo'lgani ma'qul. Charm poyabzal mahsulotlarining xavfsizligi to'g'risidagi texnik reglament tasdiqlangan edi. Shunga ko'ra poyabzalning xavfsizligi belgilangan ko'rsatkichlar bilan tavsiflanadi. Vazirlar Mahkamasi tomonidan 2017 yil iyun oyidan beri charm poyabzal mahsulotlari to'g'risidagi umumiy texnik reglament qabul qilingan. Ushbu texnik reglamentga asosan oyoq kiyim mahsulotlari, charm poyabzaldan ishlab chiqarilgan sumkalarni xavfsizligi bo'yicha sinov va sertifikatlash ishlari amalga oshirib kelmoqda. Oyoq kiyimga to'xtaladigan bo'lsak, bugungi kunda ko'pchiligimiz iste'molchi sifatida, o'zimiz ham iste'molchi sifatida bozorlardan xarid qilamiz, bolalarimiz uchun, o'zimiz uchun. Avvalambor nimaga e'tibor berish kerak? Avvalambor mahsulotda muvofiqlik sertifikati borligi yo'qligi to'g'risida iste'molchi, ya'ni sotuvchidan so'rab bilish kerak. Sifat deganda chet el mahsulotlarini olib kelgandan keyin buni narxi juda ham baland bo'ladi. Biz shu narsani raqobatbardosh bo'lishlik uchun O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni o'zimizda yetishtirilgan teri mahsulotlaridan, qolaversa o'zimizni ichki
yangi mutaxassislar, o'zimizni xodimlar, o'zimizni texnologiyalarni jalb qilganim sababiga narxini ya'ni 3 barobar, kerak joyida 4 barobar ham pastroq. Ya'ni bu 120 ming so'mdan 350 ming so'mgacha narx belgilangan tovarlarimizga. Bu hamma tomonda ichi ham, tashqi qismi ham toza charm mahsulotlardan tayyorlangan poyabzallarga qo'yilgan narx. Buni chet el mahsulotlari narxi bilan solishtiradigan bo'lsangiz, O'zbekistonning ichki bozordagi narxlardan 3 barobar, 4 barobar arzon. Iste'molchilar nimadan arz qiladi sizlarga? Sifat yaxshi emasdi. To'g'ri endi, ani arzonlari uncha yaxshi bo'lmaydi o'zi. 90% bitta sezonga ham bormaydi-da. 3 kun, 4 kunda ochilib ketadiganlar bu, ayniqsa ani yoz issiq kunlari juda ham tez ochilib ketib qoladi. Kliplari yaxshi emas, charimi, ayniqsa ichi ham, usti ham dermantin charim emas. Shuni hisobiga tez ochilib ketib qolaveradi. Ayniqsa yosh bolalarniki. Baribir ko'pchilik hozir juda ham ko'payganidan farqlay olmaydi-da. Buklab-buklab berishadi, mana charimi yaxshi, unisi yaxshi, bunisi yaxshi deb berishadi. Lekin u men buklagani bilan mana bu oddiy rezinalar ham baribir buklanaveradi. Uni kiygandan keyin ochilib ketadi. Uni farqlash uchun oddiy odamlar juda qiyin-da buni farqlash. Mexanik xavfsizlik, tak charm, poshna hamda poyabzalning tak qismi detallari poshnaning ko'p marta bukish zarbiga chidamliligini tekshirish yo'li bilan aniqlanadi. Biologik xavfsizlik suv o'tkazmaslik ko'rsatkichi bilan tavsiflanadi. Materiallarning kimyoviy xavfsizligi, ya'ni poyabzal materiallaridan zararli moddalarning ko'chishini nazorat qilish yo'li bilan aniqlanadi. Iste'molchilarimiz uchun oddiy bozorda xarid qilayotgan mahalda ham toza charm mahsulotlarini Xitoyda charmdan bo'lmagan noma'lum materiallardan farqlashdi. Oddiy yo'llar bor. Masalan, bu O'zbekistonda ishlab chiqarilgan tabiiy mol terisi. Buni ham har xil sifati, har xil sortlari bo'ladi. Sifati deganda charmda orqa tomoni ham agar bo'yalgan shunaqa qop-qora holatda bo'lsa, mana chetidan qaraganingizda ham chetidan ichigacha kraska chimdirilgan bo'lsa, bu qozon bo'yoq deyiladi. Biz tilimizda bu ya'ni baraban usulida bu 3-4 kun teri kraskaga shimdiriladi. Bu nima beradi teri uchun? Bu terini nafas olish xususiyatini yo'qotmaydi birinchidan. Keyin tozaligicha bo'yoq bo'yalgan bo'ladi. Bu sinib ketmaydigan ko'rinib bo'ladi. Yumshoq, sifatli bo'ladi. Yoqib ko'rishingiz mumkin. Yoqib ko'rganingizda ham bu toza teri yonmasligi yonmaydi. Agar ustiga sifatsiz kraska yoki yaxshi bo'yalmagan narsa bo'lsa, bu narsa kuyib olovlanib ketadi. Kraskasi o'zi yonib ketadi, teri yonmagan taqdirda ham. Agar sifatli bo'yog'i shunaqa qozon bo'yog'ida shimdirilgan bo'lsa, mana ko'rganlaringizda bu umuman ta'sir qilmaydi. Chunki bu terini o'ziga birikib ketgan narsa. Keyin ustki qismida buni suvni o'ziga shimmaslik uchun quyiladigan ximikati bor. Agar shu bilan obrabotka qilinsa, bu qayta ishlansa, bu narsani ustiga suv quyganingizda ham bu dog' bo'lib qolmaydi, bu o'zida suvda shimmaydi. Mana. Bu toza terini sifati ham bo'ladi. Endi yana bitta oson yo'li teridan, haqiqiy teridan qilingan poyabzalni qo'lingizga olganingizda bozorda. Buni bir necha bor, qancha agar erinmasangiz, shuncha egib qarib ko'rganingizda ham buni ustidagi terisi agar haqiqiy yaxshi sifatli teri bo'ladigan bo'lsa, o'z holatiga qaytadi. Bu narsa o'zida chiziqlar yoki yorilib, ustidagi bo'yoq qismi ajralib ketmaydi. Shundan sifatliligini bilsa bo'ladi. Yana poyabzalda eng yana bitta asosiy qismlardan biri tagligi. Taglik birlamchi mahsulotdan qilingan, Turkiyani sifatli firmasi ishlab chiqarilgan shu taglik, mana misol. Bu narsa ham qanaqa holatda uni bukkaningizda ham, qayirganingizda ham bu o'z holatiga qaytadi. Aytish lozimki, bugungi kunda mamlakatimizda charm poyabzal sanoati katta islohotlar yo'liga kirgan. Ishlab chiqarishning eksport salohiyati bosqichma-bosqich o'sib boryapti. Ammo tahlillarga ko'ra, o'zimizda ishlab chiqarilgan poyabzallarning 95% ini erkaklar kiyishmoqda.
ayollarimiz va bolalar uchun sifatli poyabzal ishlab chiqarish darajasi ancha past. O'z charm sanoat uyushmasi mutaxassislarining aytishicha, ayollarimiz didiga mos rangda zamonaviy oyoq kiyimlarini ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan texnologiyalar yetishmaydi. Endilikda tadbirkorlar uchun juda katta imkoniyatlar, imtiyozlar berilyapti. O'ylaymizki, bu muammolar tez orada bartaraf etiladi. Bolalar va ayollar poyabzalini ishlab chiqarish jarayoni texnologik jihatdan, konstruktsiyaviy jihatdan muhim bir aspektlarga ega. O'zining alohida xususiyatlari bor. Shu bilan birgalikda ayollar va bolalar poyabzallari muntazam ravishda yangi modellar ishlab chiqiladi. Shuning uchun ishlab chiqarish jarayonini tez bozor talablariga moslashtirish. Shu bilan birgalikda iste'molchining talablarini inobatga olgan holda tezda ishlab chiqarish jarayonini moslashtirish muayyan darajada vaqt talab etadi.